Hamma salom do'stlar, sizlar bilan men Box. Videoda biz qishloq hayoti birinchi qismini olamiz do'stlar. Hop, soat ko'ramiz. Hop. Oho, bo'lyapti ekan, ko'rmay qarash kerak. Bu bitta bizning narsalarimiz. Bu mani fermam. Olamiz. Ikkinchi. Ekamiz. 21 tadan nechta qoladi topilyapti. Kim 7 to'g'ri topgan bo'lsa kommentga yozsin. 7 chiqar deganlar. Hop. Hop. Lekin bunisi qanaqa? Sekin. Bu mani do'stim uyi shaharga ketgan, yaqinda keladi. Voy, obsidian, mayli. Hop. Qani? Yaxshi. Qishloqni ham remont qilish kerak. 1 minut do'stlar. Hop. Mana ularni kim qildi? O'g'il. Ularni kim qildi? Mayli, kim qilgan bo'lsa, men kirib yotsam bo'ladi. Aytgancha jitterlarga boraylik, yerni yangiliklarni. To'xta, kompyuterni qaraychi o'sha taqalayman. Jitterlar nimagadir 3 kundan beri yo'q. 3 kun davomida o'sha nimadir bo'libdi. Qani? Qishloqda manyak paydo bo'libdi. Nima? Qishloqda yangi manyak? Manyak? Bu mana shunday manyaklar ko'payib borib ko'ramiz. Qayerda ekan? U katta domning orqasida ekan. Katta dom qaysi? Qani? Ana u emasmi? Ikkitasini ko'rgandek bo'ldi. Hop. Uni tuta olamiz. Hop. Taxminan mana shu Jitel. Necha kundan beri jitellar yo'qligi bilinyaptimi? Ha. Ha, mana nima? Eshik ochiladi. Mana shu manyakmi? Mana o'ldi. Jitellar ketdi. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan men.